Darslar boshlanmoqda. Men Mike'larning uyiga yetib borganimda otasi ishlayotgan ekan. U bizni kutib turishimizni so'radi. Do'stimning uyi ixchamgina va shinam edi. Biz do'stim bilan uyga kirganimizda kirishda ikki ayol va bir erkakni ko'rdik. Ular bizga kulib qarashdi. Men uyalib nariga xonaga kirib ketdim. Kim bular? So'radim men. Ular otamda ishlashadi. Erkak omborxonaga qaraydi. Ayollar esa restoranlarda ish boshqaruvchi. Hozir pikapda kelgan odamni ko'rdingmi? U qurilishni boshqaradi. Har doim sizlarda shundaymi? Hayron bo'ldim men. Har doim emas, ba'zida, dedi Mike. Keyin yonimga o'tirib oldi. Men undan bizga pul qilishni o'rgatasizmi deb so'radim. U nima dedi? Qiziqdim men. Avval u menga g'alati qarab qo'ydi. Keyin bizga taklifi borligini aytdi. Yo'g'i, qanaqa taklif ekan? So'radim men. Bilmadim, lekin yaqinda bilib olamiz. Shu payt eshik g'ichirlab ochildi va Mike otasi shaxtam qadam bilan chiqib keldi. Biz cho'chib o'rnimizdan turib ketdik. "Tayyormisizlar bolalar?" deb so'radi Mike otasi va stul olib to'g'rimizga o'tirdi. Biz ha deganday boshimizni qimirlatib qo'ydik. Mike otasi baland bo'yli va savlatli kishi edi. Mening otam ham xuddi shunday edi. Ular bir-biriga o'xshardi, biroq ular turli qatlamlarga mansub edilar. Balki gap ularning qanchalik energiyali ekanliklaridadir. Mike aytishicha, pul qilishni o'rganmoqchi emishsizlar. Shundaymi? Robert, men ikkilanib boshimni qimirlatmadim. Uning samimiy so'zlari va kulishlarida katta kuch sezilib turardi. Xo'sh, sizlarga quyidagini taklif qila olaman. Men sizlarni o'qitaman, biroq bu o'qish maktabdagidek emas. Men sizlarni o'qitaman, sizlar menga ishlaysiz. Agar ishlamasangiz, men o'qitmayman. Sizlar xuddi maktabdagidek shunchaki o'tirib darsni eshitmaysiz. Bu holatda men bekorga vaqt sarflagan bo'laman. Bu mening taklifim. Xohlasangiz rozi bo'ling, xohlasangiz yo'q. Bir nimani so'rab olsak maylimi? Boshladim men. Yo'q. Xohlasangiz rozi bo'ling, xohlasangiz yo'q. Mening ishlarim juda ko'p. Agar tezda qaror qabul qilishni bilmasangiz, unda baribir pul qilishni o'rgana olmaysiz. Imkoniyatlar paydo bo'ladi va yo'q bo'ladi. Agar siz tezda qaror qabul qila olsangiz, bu yaxshi. Mana sizlarning oldingizda bir imkoniyat paydo bo'ldi. Yo dars boshlanadi yoki 10 soniyadan so'ng tugaydi. Klub dedi Mike otasi. Men roziman dedim men. Men ham dedi Mike. Yaxshi dedi Mike otasi. 10 daqiqadan so'ng bu yerda Mrs. Martin bo'ladi. Men u bilan gaplashib olgach, u bilan do'konga borib, u yerda ishlaysizlar. Men soatiga 10 sent to'layman va sizlar har shanba kuni 3 soatdan ishlaysizlar. Lekin bugun menda beyzbol o'yinim bor, dedim men. Xohlasangiz rozi bo'ling, xohlasangiz yo'q, dedi u jiddiy ohangda. Roziman, javob berdim men. Men beyzbol o'ynashdan ko'ra o'rganish va ishlashni ma'qul ko'rdim. 30 sent. O'sha kuni soat 9 da Martin xonimnikida ish boshladik. U ayol mehribon va sabrli edi. Bizni ikki o'g'liga o'xshatganini aytdi. Ular allaqachon voyaga yetib, boshqa yurtlarga ketishgan ekan. Garchand u yaxshi ayol bo'lishiga qaramay, bizni ko'p ishlatardi. Biz tokchalardan konservalarni olib, changni artardik va yana ularni taxlab chiqardik. Bu juda zerikarli edi. Men ikkinchi otam deb atagan Mike'ning otasiga bunga o'xshagan 9 do'koni bor edi. Yaqin atrofda yashovchilar bu yerda sut, non, yog' va tamaki sotib olishlari mumkin edi. Afsuski, o'shanda Gavayi orollarida hali konditsioner yo'q edi. Jazirama issiq bo'lgani uchun do'kon eshigini lang ochib qo'yilardi. Yonidan o'tib ketgan har bir mashina bir dunyo changni do'kon ichiga olib kirardi. Toki konditsioner bo'lmasa ekan, men bilan Mike'ga do'konda ishlar yetarli edi. Biz 3 hafta davomida Martin xonim do'konida 3 soatdan ishladik. U har safar bizga 30 sentdan to'lardi. 1956 yillari ham bu pul katta pul emasdi. O'shanda komiks jurnali 10 sent turardi. Odatda men ish haqqimga komikslar sotib olib sarflardim va uyga yo'l olardim. Keyingi haftaning o'rtasiga borganda men bu ishdan voz kechishga qaror qildim. Men axir Mike otasidan saboq olish uchun bu ishga rozi bo'lgandim. Biroq 3 hafta o'tibdiki, uning otasi qorasini ko'rsatgani yo'q. Men ketaman, dedim unga tanaffusda. Otangning bunday sabog'idan zerikdim. Uni deb shanba kunlardagi sevimli mashg'ulotlarimdan ayrildim. Mike kulib yubordi. Nimasi kulguli? Jahlim chiqib, dedim men.
Otam xuddi shunday bo'ladi degandi. U sen ketishga tayyor bo'lganda u bilan uchrashishimizni buyurgandi. Nima? Baqirib yubordim men. Nima u qachon hammasi jonimga tegishini kutdimi? Umuman olganda ha, javob berdim ay. Otam boshqalarga o'xshamaydi. Sening otang kabi o'qituvchilar ma'ruzalar o'qishdan boshqasiga o'tishmaydi. Mening otam esa sukut saqlashni lozim ko'radi va juda kam gapiradi. Sen shanba kunigacha kut, men seni tayyor bo'lganingni aytaman. Sen buning hammasi ataylab uyushtirilgan deb aytmoqchimisan? Ataylab uyushtirilgan deb aytolmayman-u, lekin shunga o'xshash. Shanba kuni otam hammasini tushuntiradi.